Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar. Mana Xorazm viloyati, Urganch tumani, Chalish qishlog'i bu yer. Italiyani Sayz kompaniyasining tarvuzlaridan berganmiz. Au Producer Crimson Sweet tarvuzlardan. 10 kilodan bosim. Olimboy Amadi, Amon og'a. Amonat tarvuzlar necha, Sayz tarvuzlari? Zo'r. Hosil ham ajoyib, iri. Yana ikkini, uchni yetishtirib turibdi. Bir Har duydon. deydan 10 kilo yana ikki kartas. Tarvuzlar gap bo'lishi mumkin emas. Deya deya turibdi. Ha. Qoriq ustiga o'sib turibdi. 50 metrlik, 48 metrlik qoriq. Aha. 1 tonna chiqib turibdi har qoriqdan. Har qariqdan 1 tonna. Chaqaladi uni, maydasi hisob emas. Ha. Necha kilodan bor tarvuzlar taxminan? 6 kilo pasti. Eng pasang. Ova, 6 kilo. Ana tarafi ketaveradi 10-15 kilocha. Endi 20. bu nalku Ha. 15 kilo zo'r ket. Ova, 18 kilo ham bor ana tarafida. 18 kilolik, 20 kilolik hang. Yana. Tarvuzda gap yo'q lekin. Bozor nechek buni suvishi? Bozor xolimi? Turibdi ne? 2 kunda 60 sotik yerni satdik. Bu yan tarafı yine 40 sotik. Bu отдельный edi. Teraklar ham ajoyib iri. Yine bir chetda shunday tushirib borang, hammasi bir xil razmer. Ya maydalab yotgan narsa yo'q ichida. Ish qilib tarvuzlar rozimisiz? Tarvuz Zo'r zo'r. tarvuzundan. Hasanadan avadik tuxumini barakat topsin og'am. Ha. Okey. Boshqa tarvuzlar bilan solishtirganda nechuk baho berasiz bunga? Bu yaxshi. Yilda olib ekib turibmiz. Yo'l chiqdi. 2 yil bo'ldi endi, bu yil ikkinchi yili. Sayisini ekib bergansan. Bultur ukamlar ekib edi birozchalar. Ha. Çalışdı o'zimiz bolalar. Ular ham bultur maqtadi, shunga qarab oldik. Tarvuzlarda gap yo'q lekin. Uzoq Shular- o'ylab boravering. Ham top ichidan nechik bo'lsa, orqa boshidan ham shu narsa shu. 20 kiloni yaqinlab boradi bu tarvuzlar. Bu ham tarafini o'ting yana. Barakasini bersin, zo'r. Tarvuzlarga gap yo'q. Mazasi, ta'mi nechuk ekan mana? Zo'r mazasi. Mazasini gap yo'q. Dim ajoyib. Bu ham taraflaridan tushiring, orqa tarafdan o chet qoriqlarni tushiring yana. Boshqa dehqonlar ham tavsiya etasizmi? Hammaga tavsiya etamiz. Dim zo'r ajoyib. Shunday boravering. Ichida Tarvuz palagi ham kuchli ekan. O'zini o'zi. O'rtacha 15-16 kilodan tarvuzlar. Ova, Nuriya sochdik bir ikki marta. Ya bundan ortiq tarvuz bo'lmasa kerak lekin. Bo'lmaydi lekin. Nechalik.